assalomu alaykum qadrli aziz dindoshim umra ibodati haj ibodati har bir oilani har bir oila a'zosini bir ich iç ichidagi orzusi bo'lsa kerak ammo o'sha niyatga orzuga qadam qo'yishingiz uchun mana shunda oppoq liboslarni kiyib Ka'batullohning ichida yurishingiz uchun qarshilik qilayotgan bir kasallikning nomini aerofobiya deb ataymiz ya'ni samolyotdan qo'rqish uchishdan qo'rqish yopiq joylardan qo'rqish va balandlikdan qo'rqish holatidir bu holat o'zi nima uchun bo'ladi va kimlar davolaydi agar aerofobiya so'zini internetga kiritib qanday qilib davolansa bo'ladi degan savol bilan murojaat qilsangiz psixiatr psixoterapevt davolaydi degan javobni eshitasiz Psixiater, beri, oilardan, adi, ortağım, men psixiatr psixoterapevt zebinsi ahmedovaman va yaqin kunlardan beri yaqin oylardan yillardan beri desam ham bo'ladi murojaatlar ko'paydi mening turmush o'rtog'im meni hajga olib ketmoqchi ammo men uchishdan qo'rqaman o'g'lim meni hajga yozdirib qo'yibdi bolajonim ammo men samolyotdan qo'rqaman bir marta samolyotni eshigiga borib qaytib keldim nimasini aytay deyishmoqda barcha turistik agentstvalarga firmalarga hamda e, mana shu haj ziyoratiga bormoqchi bo'lgan insonlarga bir taklif bilan chiqmoqchimiz e, o'z kasbimizdan kelib chiqib aerofobiyani davolash o'sha insonlarni bir guruhga yig'ib ularni qo'rquvsiz borib kelishini ta'minlash va mana shunday guruhlar shakllantirsa shakllantirilgan bo'lsa mana shu guruhlarni avvaldan ishlab qo'rquvlarini yo'qotib va samolyotda uchishda va qaytib kelishda ularni shifokor bilan ta'minlab berish xizmatlarini ham qila olamiz bizga murojaat qiling ibodatlaringiz dargohida qabul qilinib siz o'sha joylarda ibodat qilishingiz uchun sabab xizmatlarini qilib beramiz bizning ichimiz kafolatlangan xizmatlarimiz sertifikat asosida o'zbekiston sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan litsenziyalangan ishxonamiz bizga murojaat qiling bizning xizmatlarimiz o'zbekiston sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan litsenziyalangan bo'lib doktor zebnison nuqta uz sahifasida qabul va maslahat tugmachasini bosasiz bu joyda bizning hamma platformalarimiz instagram telegram rasmiy sayt hamda barcha imkoniyatlar bor chet eldagi fuqarolar va o'zbek qardoshlarimiz ham bizga murojaat qilib aerofobiya kasalligidan qutilib ketish uchun albatta davo yo'llarini qidirishlaringni taklif qilaman ishimizga javob beramiz